Diqqat, shoshilinch xabar. O'zbekistonda dollar borlarga tezkor xabar tarqaldi. Ushbu videorolikdan to'liq xabardor bo'lish uchun video ostiga like va podpisatsiya tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Like bosganlar video oxirida 20 ming so'm egasi bo'lasiz. Markaziy bank 17 martdan xorijiy valyutaning o'zbek so'miga nisbatan yangi qiymatini e'lon qildi. Unga ko'ra dollarning rasmiy kursi 31.62 so'mga pastlab 11417 so'mni tashkil qildi. Rossiya rubli 1.90 so'mga pastlab 149.33 tiyen bo'ldi.